İna Batatabayeva Eliqala tumanining Ibn Sino mahallasida yashaydi. U birinchi guruh nogironi. Uzoq yillardan buyon qo'l yordamida yuritiladigan aravachadan foydalanar edi. Bugun unga elektr aravacha taqdim etildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021-yil 9-avgustdagi 52-17-sonli qaroriga asosan davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan yurtimizdagi imkoniyati cheklangan fuqarolarga elektr yurmali kreslo aravachalar keltirilgan. Oddiy nogironlik aravachasidan farqli o'laroq elektr aravachalar ortiqcha inson mehnatini talab qilmaydi. To'liq quvvatlantirilganida 24 soat davomida boshqariladi. Mazkur aravachadan Eliqala tumaniga 5 dona keltirilgan edi. Bugun Eliqala tuman 4-chi sektor rahbari, tuman davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i Nurmurod Abayev, Eliqala tuman hokimining yoshlar siyosatini ijtimoiy rivojlantirish va ma'naviy-ma'rifiy ishlar masalalari bo'yicha o'rinbosari Usmonbek Rajabbayev hamda Eliqala tuman hokimining o'rinbosari mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i Eldor Kojanov shuningdek tegishli tashkilotlar bilan birgalikda aravachalar o'z egalariga topshirildi. Çakalaşıp gitkiysen, sağ boluysan. Sana şu müstakim sağlık diler. Yine bugün mütesaddilerle gelip tutmuş. Ana shunda elektr aravachalardan yana biri Alisher Navoiy mahalla fuqarolari yig'inida yashovchi Alisher Karimbayevga ham taqdim etildi. Endi u yaqinlarining yordamisiz elektr aravachada o'zi bemalol harakatlana oladi. Avvalambor prezidentimizga rahmat. Shu bizga qulaylik, shu yordam bo'ldi zaten aka. Arqa qo'l aravada tursa edor qiynaladigan edik. Katta ham keyin undagi eshiklardan o'tib qaytishimiz ham qiyinroq edi. Yana bir odam bizimizga yordam qo'lini cho'zmoqchi. Rahmat. Hamma bizga berib turgan. Bu sizin için demek yine hem kolaylık oldu değil mi? Arkadaşlar için hem yerinde hareketlerini alasınız. Bu da kalaysa. Shu alohida ta'kidlash kerakki, yurtimizda amalga oshirilayotgan bu kabi xayr-saxovat ishlari xalqimizning mehr-oqibat kabi insoniy fazilatlarning yana bir namunasidir. Zero, yaxshiliklar ko'paysa, yaxshilar safi kengayadi.